Bitlar Anoplura turkumi. Bitlar turkumining vakillari faqat sut emizuvchilarda parazitlik qilib yashaydigan qon soruvchi ektoparazitlardir. Bitlarning 300 tadan 540 tagacha turi bor. NH mamlakatlarida 40 ta turi uchraydi. Bitlarning tanasi dorzoventral tomonga qarab yaslangan. Bosh qismida ogiz apparati, sezgi organlari joylashgan. Kozlari oddiy, ayrimlarda esa kozlari umuman bo'lmaydi. Bir juft 3-5 bo'gimli kalta mo'ylovlari sezgi a'zolari vazifasini bajaradi. Ogiz apparati sanchib soruvchi tipda tuzilgan. Bir juft maksillalar, gipofarinks va pastki lab uzun nina shaklida bo'lib, xartumchaning ichida joylashgan. Bit chaqqanda ogiz a'zolari xartumchadan tashqariga chiqib, terini jarohatlaydi va qon soradi. Solak bezlarining mahsuloti qon ivishiga qarshilik ko'rsatadi. Tananing ko'krak qismi bir-biriga qo'shilib ketgan 3 ta segmentdan tuzilgan bo'lib, 3 juft yurish oyoqlariga ega. Qanotlari bo'lmaydi. Oyoqlari tirnoqlari bilan tugaydi. Bitlar jinsiga qarab oxirgi qorin segmentining shakli turlicha bo'ladi. Urg'ochi bit qornining oxirida oroqqa o'xshagan bir juft osimtasi bo'ladi. Jinsiy teshigi 8-qorin segmentida joylashgan. Erkaklarning jinsiy teshigi 9-segmentda joylashgan. Demak, bitlarda jinsiy dimorfizm yaqqol ko'rinadi. Uruklanishi ichki rivojlanishi chala metamorfozli. Tuxumdan chiqqan lichinkasi 3 marta tullab imagoga aylanadi. Bitlarning tuxumi sirka deyiladi. Bitlarning boshqa parazit hasharotlar, qandalalar hamda burgalardan farqi, ularning to'liq rivojlanish sikli xo'jayin tanasida o'tadi. Ular tuxumlarini, sirkalarini tupga yoki teriga va kiyim, kechaklarga yopishtirib qo'yadi. Bitlar uzluksiz urchiydi. 24 kun davomida to'la rivojlanib bo'ladi. Bitlar ixtisoslashgan parazitlar hisoblanadi. Har bir tur hayvonning o'ziga xos biti bo'ladi. Bu turkumga 3 ta oila kiradi. 1. Gematopitlar, Hematopidae oilasi vakillarining ko'zi yo'q, tanasi tupchalar bilan qoplangan, faqat quruqlikdagi sut emizuvchilarda, primatlardan tashqari, parazitlik qiladi. Fil, ot, cho'chqa, qoramol, quyon va bugi bitlari shular jumlasiga kiradi. Bu bitlar parazitlik qilish bilan birga kuydirgi, cho'chqalarda olat kasalligini ham tarqatadi. 2. Tikanli bitlar, Echinopteridae oilasiga faqat dengiz sut emizuvchilarda parazitlik qiladigan bitlar kiradi. Ularning tanasi tikanchalarga o'xshagan tupchalar bilan qoplangan bo'ladi. Tyulenlar burun teshiklarining old qismida tyulen biti parazitlik qiladi. 3. Pedikulitlar, Peditulidae oilasiga faqat odam va odamsimon maymunlarda parazitlik qiladigan bitlar kiradi. Odamlarda bitlarning 3 turi, ya'ni bosh biti, kiyim biti va qo'l biti parazitlik qiladi. Qo'l biti, Ptuchus pubis, odam badanining tukli joylarida, qo'lda, qo'ltiq tagi junlarida, soqolda va hatto qosh hamda kipriklar orasida uchraydi. Qo'l biti boshqa bitlardan farq qiladi. Uning boshchasi aniq ko'rinib turadi. Ko'krak va qorin qismi bir-biridan aniq ajralmagan. Bitlar ichida eng kichigi erkagi 1 mm, urg'ochisi 1-5 mm hisoblanadi. Qo'l biti 26 kungacha yashaydi. Qo'l biti ftiroz kasalligini qo'zg'atadi. U o'zining yassi tanasi bilan odam terisiga mahkam yopishib oladi, xartumini teriga sanchib, bitta joyda qimirlamasdan uzoq vaqt davomida qon soradi, chaqqan joyi tinimsiz kechayu kunduz qichiydi va ko'karib qoladi. Uning solagi gemoglobinni parchalaydi, shuning uchun chaqqan joyi ko'karib qoladi. U jinsiy aloqa vaqtida umumiy orinko'rpadan foydalanilganda ichki kiyimlar orqali bir odamdan boshqa odamga o'tadi. Qo'l bitining kasallik tarqatish-tarqatmasligi isbotlanmagan. Kiyim biti, Pedicellus humanus vestimenti va bosh biti, Pedicellus humanus chapitis, bir-birlari bilan chatishib serpusht nasl beradi. Shuning uchun ular bitta turning, Pedicellus humanus, tur xillari deb hisoblanadi. Bosh biti sochlarda bo'lib, o'z tuxumini, sirkalarini sochga yopishtirib qo'yadi. Tanasining kattaligi erkaginiki 2-3 mm, urg'ochisiniki esa 4 mm atrofida bo'ladi. Rangi toq kulrang. Kiyim biti kiyim, kechaklarning choklarida yashaydi va shu joylarga tuxum qo'yadi.
Uning tanasi och kulrang bo'lib, urg'ochisining kattaligi 5 mm ga boradi. Qorin segmentlarining ikki yonidagi pigment doglar och rangda, tanasini qoplab turgan xitinli qoplamasi juda yupqa bo'lib, hatto sorilgan qon ko'rinib turadi. Bitlar hayotining hamma rivojlanish davrida odam qoni bilan ovqatlanadigan doimiy ektoparazitdir. Bir kunda 2-3 marta 10 daqiqa davomida qon so'radi, ovqatsiz 10 kungacha yashashi mumkin. Kiyim biti harakatchan, 27 chili haroratda 1 daqiqada 35 cm masofagacha harakat qiladi. Otalangan urg'ochlari bir kunda 6-10 tadan tuxum, sirka qo'yadi. Kiyim biti umri davomida 300 taga yaqin, bosh biti esa 150 tagacha tuxum qo'yadi. Tuxumdan bir haftada yosh bitchalar chiqadi. Umuman, tuxum qo'yishidan boshlab voyaga yetgan bitga aylanguncha rivojlanish davri 16-20 kunga to'g'ri keladi. Voyaga yetgan bitlar 1-5-2 oy yashaydi. Ancha tez rivojlanadigan bo'lgani uchun parazitlarning soni qisqa vaqt ichida ko'payib ketishi mumkin. Bitlar qon bilan ovqatlanganda odam terisiga oz-solagini tushiradi. Chaqqan joylar qichishadi, qashiganda terida jarohatlar paydo bo'ladi. Bitlab ketgan odam, qarovsiz qolgan bolalar, qariyalar pedikulyoz kasalligiga uchrashi mumkin. Pedikulyoz avj olishi natijasida organizmni umuman quvvatsizlantirib, koltun degan kasallikka sabab bo'lishi mumkin. Bu kasallikda jarohatlangan teridan qon chiqib, jarohatlar yalliglanadi, yiringlaydi va sochlar bir-biriga yopishib qoladi. Bitlar, shuningdek, og'ir kasalliklar toshmali va qaytalama terlama, tif tarqatuvchilari hisoblanadi. Toshmali tif bilan og'rigan bemorning tana harorati ko'tariladi, badanida shu kasallikka xos bo'lgan toshmalar paydo bo'ladi, boshi og'riydi, hatto hushidan ketishi mumkin. Bu kasallikdan birinchi va ikkinchi jahon urushlarida qancha odamlar qirilib ketgan. Bitlar og'ir sharoitda, odamlar bir joyda to'planib antisanitar holatda yashashlari natijasida yuvinish, kiyim-kechaklarni almashtirish imkoniyati bo'lmaganda ko'plab uchraydi. Ayniqsa ocharchilik va urush yillarida bitlar keng tarqalgan. Hozirgi sharoitda ham odamlar guj bo'lib yashaydigan joylar, ya'ni bog'cha, maktab, harbiy xizmat joylari va qamoqxonalar bitlarning tarqalishi uchun qulay joylardir. Kasallikning oldini olish pedikulyozni yo'qotishdan iborat. Ichki kiyim va orinko'rpalarga issiqlik yoki bug bilan ishlaydigan kameralar yordamida 100 ta ishlov berilsa, bitlar tamomila qirilib ketadi. Shu bilan birga shaxsiy gigiyena qoidalariga ham qat'iy rioya qilish kerak. Yana shuni ham eslatib o'tish kerakki, riketsalar olib, qurib ketgan bitlar tanasida ham ancha vaqt tirik holda saqlanishi mumkin. Hatto qurib ketgan bitlarning axlatida ham uzoq vaqtgacha o'zining yuqumliligini yo'qotmaydi.